Hoş bolalar. Bugün sizlarga bir ajoyib savol bermoqchiman. Bu savolimga kim javob topsa, o'sha insondan juda ham xursand bo'laman. Agar Alloh taolo bizni jannatga kirishimizni xohlasa, nega unda bu dunyoga jo'natdi? Nega jannatga kirgizib qo'ya qolmayapti? Alloh taolo bizni bu dunyoga sinov uchun jo'natyapti. Agar sinovdan o'tsakgina jannatga kira olamiz. Bilmadim ustoz, hali bu haqida o'ylab ko'rmagan ekanman. Ustoz, kimdir jannatga kirish uchun, kimdir dozoqqa kirish uchundir. Lekin aniq javob bo'lmayapti. Aniq javob kimda bor? Ustoz javob bersam maylimi? Xo'sh, siz hammamizni 5 baho olib sinfdan sinfga o'tishimizni xohlaysizmi? Albatta xohlayman. Lekin nimaga imtihon qilasiz? Hammamizga imtihon qilmasdan 5 baho qo'yib qo'ysiz bo'ladi-yu. Kutgan javobimni oldim. Jannatga erishish oson emas. Agar maktablardagi ta'limlarga farzandlarimiz yaxshi nazar bilan qarashganida edi, bizda Imom Buxoriylar, Xorazmiylar, Imom Moturudiylar paydo bo'lgan bo'lardi. Achinarlisi biz esa hali ham ota-bobolarimizning nomlari bilan gerdayib yuribmiz.